That has turned out to topic number seven. Kining indi, yettinchi mavzuga o'tamiz. Ibrohim alayhissalom, Isoq va Ismoil. Bu mavzu bo'yicha siz mana bu kitobdan 4-chi bobni o'qishingiz kerak, demak, Yo'l kitobdan 4-chi bob. And as we mentioned before, biz yuqorida aytganimizdek, musulmonlar ham, masihiylar ham, yahudiylar ham o'z e'tiqodlarining otasi deb Ibrohim alayhissalomni hisoblashadi. Bizlar uchun Xudoning Ibrohim alayhissalomga aytgan so'zlari juda ham katta ta'sir ko'rsatadi. Tavrotda shunday yozilgan: "O'z yurtingdan, qarindosh urug'laring oldidan, otang xonadonidan chiqib ket. Men senga bir yurtni ko'rsataman. O'sha yerga borasan. Buyuk xalqning otasi qilaman seni, baraka beraman senga. Ulug' qilaman sening nomingni, baraka manbai bo'lursan sen. Men baraka berurman seni duo qilganlarga. Seni la'natlaganlarni men la'natlayman. Sen orqali baraka berurman yer yuzidagi jamiki xalqlarga." Shunday qilib, musulmonlar ham, masihiylar ham, yahudiylar ham Ibrohim alayhissalomning farzandlarimizga deb o'zlarini ta'kidlashadi. Keling, birgalikda mana shu muammoga bir nazar solsak. Bundan bir necha yilda oldin Filadelfiyada bir masjidda bo'ldim. Va o'sha kechasi imom bizga bu yerda biz 30 ta masihiy bor edi va boshqa musulmonlar bor edi va islom haqida o'sha imom bizga dars o'tdi. Albatta biz yuqorida ertalab gaplashgan islomning ustunlari haqida gapirdi, ya'ni qarz ustunlari va farz ustunlari haqida. Bir soatlik suhbatdan keyin xulosa qilib, oxirida u shunday dedi: "Agar siz men gapirgan hamma narsani yoddan chiqarib yuborsalaring ham, bitta narsani yoddan chiqarmanglar. Islomda hech qanday ajiblanarli narsa yo'q. Chunki islom bu insonning tabiatiga xos bo'lgandir. Agar siz tabiiy, mantiqiy fikr qilsalaring, siz islomga kelasizlar. Boshqacha qilib aytganda, islom dini bu tabiiy tabiatimiz, tabiiy yo'l bilan bilinadigan, tabiiy yo'l bilan topa oladigan tabiatimizga xos bo'lgan din. Albatta, bu uni o'zidan o'zi aytgan yo'q, bu o'zining ustozlaridan eshitgan gapni aytdi. Va men bu so'zlarni juda ham ko'p marta eshitganman. Ko'p musulmonlar Qur'oni Karimning o'zini ajib deb bilishadi. Keyin men o'sha birodarimizga aytdim: "Men sizga javob bersam maylimi?" dedim. "Mayli," dedi. "Balkim islomda ajiblanarli narsa bo'lmasligi mumkin, lekin Injilda ajiblanarli narsa ko'p. Menga quloq soling, iltimos," dedim. Va men Injilning ajib tomoni haqida gapirishga harakat qildim. Injil shunchalik ajiblanarliki, buni unga e'tiqod qilish uchun, unga ishonish uchun faqatgina muqaddas ruhning yordami kerak. Siz hech bir inson o'zining tabiiy fikri bilan uni bila olmaydi. Xudo butun dunyoni yaratgan, butun yulduzlarni yaratgan. Men yoshligimda o'qiganimda 3000 ta galaktika bor deb bilishar edi. Hozir mana bu Hubble'ning teleskopi orqali 50 milliarddan ortiq galaktika borligini aniqlashgan. Bilasizlarmi, demak, bu yerda trillion yulduzlar bor. Va mana shuni yaratgan Xudo Iso Masih tanasida insonlar oro gavdalandi. U yosh chaqaloq bo'lib tug'ildi. U quvg'inga uchradi. 3 yil u butun dunyoga, butun Isroil xalqiga vaz aytdi. Va uni uyi ham yo'q edi. Va mana shu Xudoni yostig'i toshlar edi. Buni nomi Immanuel edi. Va bu mana shu Xudoni ikkita bosqinchining o'rtasiga hojga mixlashdi. Va Xudoning hamma qahri uning ustiga tushdi. Shunda ham Iso Masih bular nima qilayotganini bilmaydi, ularni kechir dedi.
Ve mana şu Xudo insonning sevgisini, Xudoning sevgisini insonlarga yetkazishimizni xohlaydi. Ko'ryapsizmi qanchalik ajiblanarli bu İncil. Buni inson o'zining tabiiy his-tuyg'usi bilan bila olmaydi. Shuning uchun ham İncil boshdan oxirigacha ajiblanarli. Hech bir falsafa, hech bir din buni tabiiy yo'l bilan tushuna olmaydi. Mana shu imom keyin menga qarab u Temple universitetining doktori bo'lgan mana shu imom menga shunday dedi. Xudo bunchalik insonni seva olmaydi dedi. Bunday bo'lish mumkin emas dedi. Shunda men aytdim. Men sizga yalvoraman. Xudo sizni hayron qoldirishiga imkon bering dedim. Xudoni chegaralamang. Siz Xudoni chegaralayapsiz. Xudoni chegaralamang. Xudo cheksiz Xudoni sizni hayratga qoldirishiga imkon bering dedim. Now this Abrahamic story unlocks the dimensions of this surprising journey. Ibrohim alayhissalomning hikoyasiga qaytib kelamiz chunki mana shu hikoya Xudoning buyukligini ko'rsatadi. Shunday qilib Ibrohim alayhissalom va Sora onamiz ularning farzandi bo'lmagan va Xudo ularga va'da beradi, sizlarning nasllaring bo'ladi deb. Va sizlarning nasllaring shunchalik ko'p bo'ladiki, xuddi osmondagi yulduz, qirg'oqdagi qumlar kabi juda ham ko'p bo'ladi deb va'da beradi. Lekin Sora onamiz bepusht bo'lganligi sababli ular qanday qilib farzandli bo'la oladi? Farzandsiz nasl bo'la olmas edi. Shunda Sara Ibrohim alayhissalom oldiga kelib aytadi. Kel men senga o'zimning xizmatkorim Hajarni senga beray. Shu orqali Xudoning va'dasini amalga oshiramiz deydi. Va Ibrohim alayhissalom Hajarga bilan yotadi va albatta Hajar ona 30 yoshda edi. Hammasi tabiiy yo'l bilan 30 yoshlik Hajar Ismoilni tug'ib beradi. Va oradan 12 yil o'tgandan keyin Xudo Ibrohim alayhissalomning va Soraning uyiga keladi. Yodingizda bo'lsa, ular 3 kishida, 3 kishi bo'lib keladi. Va Ibrohim alayhissalomga aytadi. Ibrohim, seni farzanding bo'ladi deydi. Ibrohim aytadi, "Ya, meni o'g'lim bor, Ismoil. Kel," deydi. "Mana meni o'g'lim," deydi. "Meni o'g'lim tug'ildi," deydi. Xudo aytadi, yo'q, seni o'g'ling Sarodan tug'iladi, deydi. Sora onamiz buni eshitib turgan bo'ladi chetda va kulishni boshlaydi. Axir unga 90 yoshda edi, ya'ni 89 yoshda edi. Albatta, bu farzand tug'ish uchun juda ham qarli. Tasavvur qiling, meni xotinim 79 yoshda. Meni uyga kelsam, u aytyapti, jonim, men homiladaman desa, bilasizmi qanaqa bu, juda ham kulgili bo'ladi. Va Ibrohim alayhissalom juda ham bu yangilikdan kuladi. Albatta, bu katta surprizni, bu kutilmagan hodisani u ko'tarishga juda ham qodir emas edi. Va o'shanda Ibrohim alayhissalom Xudoga aytadi, iltimos, Ismoilni barakalagin deb yolvoradi. Xudo shunda javob beradi. Ibrohim alayhissalom, sening ibodating eshitildi. Albatta, men Ismoilni barakalayman. Sen so'raganing uchun uni barakalayman, deb aytadi. Bu Ibtido kitobi 16 bobda yozilgan. Lekin
albatta yuqorida va'da bergandek 90 yoshida Sora onamiz Isoqni tug'adi. Isoq bu kulgi degani. Chunki yillar davomida odamlar 90 yoshda Sora onamiz tuqqanini eshitib kulib yuradi deb uni ismini Isoq, ya'ni kulish qo'yadi. Mana bu Xudodan bo'lgan farzand. Xudodan bo'lgan surpriz edi. Mana shu yerda 4-chi bob Galatliklarga yozilgan 4-chi bobni o'qisak hamma narsa tushunarli bo'ladi. Bu yerda mana shu kutilmagan hodisa haqida yozilgan. Ey sizlar qonun bandalari bo'lishni istaganlar, menga aytinglarchi, nohaq siz qonunga quloq solmaysizlar. Mana qonunda Ibrohimda ikki o'g'il bo'lgan, biri cho'ridan boshqasi ozod o'z xotinidan edi deb yozilgan. Cho'risiniki tabiat foydalariga binoan, ozod xotinniki esa ilohiy va'daga binoan tug'ilgan edi. Mana shu bu va'da, mana shu ajoyib va'da. Va mana shu tushunchani Pavlus yana ham rivojlantiradi va Xudoning inoyati haqida yozadi. Pavlus aytishi bo'yicha insonlar Xudoga yaqinlashganda ikki yo'l bilan yaqinlashadi. Birinchisi tabiiy yo'l bilan, ya'ni Xudoning shohligini insoniy yo'l bilan, insoniy yo'llar bilan qurishga harakat qilamiz. Ikkinchisi esa g'ayritabiiy yo'l bilan, ya'ni Isoqning yo'li bilan, boshqacha qilib aytadigan bo'lsa, inoyat yo'li bilan, Xudoning va'dasi bilan quriladigan yo'l. Hattoki men o'zimda qalbimda mana shuni ko'raman. Xudoning shohligini o'zimni insoniy yo'lim bilan yoki Xudo yo'li bilan olib kelish jangi bo'ladi. Bilasizmi? Nafaqat bu janjal, bu nizo o'sha Ibrohim davrida chiqqan. Yo'q. Bu hozir ham bor. Bu nafaqat Ibrohim alayhissalomning qalbida ham bo'ldi bu nizo. Uning tabiiy yo'l bilan yoki g'ayritabiiy yo'l bilan Xudoning shohligini qurish. Bu haqda mana shu Galatliklarga yozilgan maktubda Pavlus to'liq yozadi. Bu nizo shunchalik rivojlanib ketadiki, Isoq tug'ilgandan keyin va Sora Hajar ona bilan Ismoilni quvishga qaror qiladi. Albatta Ibrohim uchun bu juda ham og'ir edi, lekin boshqa unda yo'l yo'q edi, imkoniyat yo'q edi. Va Ibrohim alayhissalom o'z o'g'li Ismoilni va Hajarni, Hajar onamizni quvib yuboradi. Va ular cho'lga boradi. Bu yerda suv yo'q. Ibrohim alayhissalom ularga biroz non, biroz ovqat va ozgina suv berib, o'zining to'ng'ich ulini, birinchi o'g'lini hech narsasiz cho'lga uloqtiradi. Bilasizlarmi, qanchalik o'zini tashlangan his qilgan Ismoil. Ismoil 13 yoshda bo'lgan, o'z onasi bilan, Hajar onamiz bilan cho'lda yurib ketyapti. Ibrohim juda ham boy edi. Unda tuyalar, unda eshaklar, unda qullari bor edi. U juda ham boy odam edi. Lekin Ismoil va Hajar ular bir chaqasiz cho'lga uloqtiradi. Ismoil bilan Hajar onamiz o'lish chegarasida turganda Hajar onamiz buloqni ko'rib qoladi. Va mana shu buloq Hajar onamiz uchun va Ismoil uchun hayot manbai bo'ladi. Va ular Ismoil katta bo'lganda Hajar onamiz Misrga borib o'ziga unga xotin topish uchun, ya'ni Ismoilga xotin topish uchun Hajar onamiz
Mısır'a boradı. Aleyken, soğuk'a ülanış gerek beydi de, o, Rahim Aleyhisselam özünü kulunu Mesopotamiya'ya yuboradı. Katta tüyalar bilen, boylikler bilen. Demek ki, özünün karındaşları orası da soğuk'a gelin topuşu için, ülendiriş için. Ishmael, no one's looking for a wife for him. His dad ve onun kulu bu kızını topadı ve sovgalar beradı. Lekin İsmail'e İsmail için hiç kim sovga vermeydi. İsmail'e hiç kim turmuş ortak kelin topmaydı. Albatta İsmail özünü judayam taşlangandek his qiladi. Bilasizlarmi, mana şu taşlanganlik İslam'ın yüreğine olup ketgan. İslam o'zini shunday his qiladi. Har yili Makkada. Mana shu sahnani musulmonlar sahnalashtiradi. Ular mana shu toqqa chiqadi, mana shu cho'lga boradi. Va qanday qilib ular Hajar onamiz Ismoil bilan birgalikda qanday qilib suv qidirganligini, qanday ular tashlanib ketganligini ular eslashadi. Sahnalashtiradi mana shu narsani. Va keyin ular suvni topadi. Buloqni topadi. Va mana shu buloqga o'sha buloqga kelib, Xudo bergan o'sha buloqga kelib suvni olib ichishadi. Va eslashadi. Qanday mo'jiza yo'l bilan Xudo Ismoilni va Hajar onamizni barakalaganligini eslashadi. Va ular o'sha joydan toshni olib, toshni otadi va shaytonga qarab tosh otanadi. Nimaga? Chunki shayton Ismoilni o'ldirmoqchi edi. U Hajar onani o'ldirmoqchi edi. Xuddi shunday bugun shayton Islomni o'ldirmoqchi. Va musulmonlar tosh otadi va shaytonni quvadi. Lekin Xudoga shukurki, Ismoil musulmon e'tiqodi bo'yicha Ibrohim alayhissalom kelib o'z o'g'li Ismoil bilan ahd tuzadi, ular yarashadi va ular Ka'bani oldiga kelib, Qoratosh atrofida yangi Islomni tiklaydi. Islomni tiklaydi. Va Ibrohim alayhissalom bilan Ismoil o'rtasida tinchlik bo'ladi. Mana shu mavzu, mana shu qoldirilganlik, tashlanganlik Islomning yurak-yuragiga singib ketgan. Men musulmonlar bilan gaplashganimda Xudo ularni qabul qilishini xohlashadi. Ular Xudoga uning Ibrohimning nasli bo'lishga Xudoning barakasiga sherik bo'lishga, Xudoning mana shu inoyatiga sherik bo'lishni xohlashadi. Va Xudo aniq aytgan, Ibrohim orqali hamma xalqlar baraka topishi kerak. Albatta, Ismoil alayhissalom ham uning farzandlari ham albatta baraka topishi kerak. Agar biz Ibrohim alayhissalomning naslidan bo'lsak, agar biz uni baraka olgan bo'lsak va boshqalarni barakalashimiz kerak bo'lsa, xuddi shunday biz Ismoilning farzandlarini biz qabul qilishimiz kerak. Biz Ismoilning farzandlarini barakalashimiz kerak va Ismoilning farzandlariga aytishimiz kerak. Siz Xudoning oilasiga qabul qilingansiz. Siz Xudoning oilasiga kirishingiz mumkin deb aytishimiz kerak. Bugun masihiylarning vazifasi Ismoilning farzandlarini, Ismoilning naslini qabul qilish, Isoning oilasiga qabul qilish. Bilasizlarmi? Har yili musulmonlar mana shu hajga safar qilganlarida, haj safarlarida eng muhim narsa bu qurbonlik. Ular minglab o'zlarini qurbonlikka olib kelishadi. Nimaga buni qilishadi, bilasizlarmi? Chunki very important. Bizni loyihamizda ibodat va moddiy qo'llab-quvvatlang. Boshqalar qurbonlik qilyapti deb o'ylamang. Ko'plar shunday o'ylashadi va yaxshi loyihalar yo'q bo'lib ketadi. Nima uchun ibodat qilish va qanday ehson qilish 3w.tvseminariya.com saytidan topasiz. Chunki bu juda ham muhim. That a son of Abraham musulmonlar
And God intervened. İbrahim aleyhissalom o'g'li İsmoil aleyhissalom qurbonlikka olinib kelish kerak edi. Shu Ka'bada. Lekin o'sha qurbonga olib kelayotgan payti, o'zini o'g'lini qurbon qilayotgan payti, Xudo unga qurbonlik qo'zisini beradi. Bu buyuk qurbonlik qo'zisi. Mana shu qurbonlik, buyuk qurbonlik. Ismoilning o'rniga olib kelingan. Albatta, masihiylar buni soq olib keltirilgan deydi qurbon uchun. Lekin musulmonlarning fikri bo'yicha bu yerda Ismoil olib kelingan. Ismoil qurbonlik uchun olib kelingan, lekin uni o'rniga Xudo qurbon qo'zisini bergan. Shunday qilib, minglab qurbon qo'zilari har yili olib kelinadi va qanday qilib Xudo Ismoilni o'limdan qutqarib, uning o'rniga qurbon qo'zi, ya'ni buyuk qurbon qo'zisini qurbon keltirilganligini eslashadi. Mening Sudandagi bir musulmon birodarim, u soga e'tiqod qiladi. U menga qanday qilib soni tanigan haqida shunday deydi. Unga muqaddas kitob Injilni sovg'a qilgan, u birinchi bobni, Yuhannaning birinchi bobini o'qiyotganida, Son Yurdun daryosida Yahyoni oldiga kelganda Yahyo payg'ambar shunday deydi. Mana insoniyatning gunohini o'z bo'yniga oluvchi qurbonlik qo'zisi deb aytadi. O'sha paytda meni do'stim shunday deydi. O'shanda men tushundim. Qanday qilib nimaga musulmonlar minglab yuzlab qo'zilarni qurbonga keltirishimizni bizga nima uchun bu minglab qo'zilar kerak? Bizga Xudo buyuk qurbonlik berdi. Buyuk qurbonlik bu bitta. Ya'ni bu Iso Masihdir. Mana shu buyuk qurbonlik alomat, belgi Iso Masih haqidagi bir alomat edi. Mana shu narsani men tushungan paytim Iso Masihga e'tiqod qiladigan bo'ldim, ishonadigan bo'ldim. Men unga aytdim, senga buni kim tushuntirdi dedim. Menga muqaddas ruh tushuntirdi dedi. Ha, muqaddas ruh. Mana shu minglab har yili olib kelinadigan qo'zilar orqali, mana shu qurbon bayrami orqali, mana shu musulmonga Xudoning haqiqatini ochdi. Har yili musulmonlar minglab qo'zilarni qurbonlikka olib keladi va biz masihiylar ularga aytishimiz kerak. Kelinglar, haqiqiy buyuk qurbonlik bilan uchrashinglar deb. Mana shu buyuk qurbonlik sizlar bilan uchrashishni xohlaydi. Chunki qo'ylar bu buyuk bo'la olmaydi. Mana shu qo'zilar buyuk qurbonlikni o'rniga o'tmaydi. Buyuk qurbonlik bu Iso Masihni ko'rsatadi. Iso Masih insoniyat uchun o'z jonini qurbon qildi va u qurbon qo'zisi bo'ldi. Xudoning qurbon qo'zisi. Mana shu katta alomat. Ismoil o'zini qoldirilgandek his qildi. Ibrohim alayhissalom uni qoldirib ketgan edi. Va mana shu payt Hajar onamiz cho'lda suv izlaydi. Va har yili musulmonlar haj safarida mana shu sahnani qayta-qayta qo'yishadi va keyin buyuk qurbonlik keltiriladi. Bu Iso Masihning Iso Masih kelishi haqidagi buyuk qurbonlik haqidagi bir alomat. Demak, Ibrohim alayhissalom, Ismoil va Iso haqida o'ylaganimda mana shu fikrlar meni xayolimga keladi. Demak, musulmonlar arab bo'lgan masihiylar Ibrohim alayhissalomni kechirdimi ularning Ibrohim qilgan ishini? Men o'ylaymanki, ha, albatta kechirgan. Chunki Ibrohim alayhissalom bilan Ismoil alayhissalom birgalikda yarashdi va ular Ka'bada Islomni qayta tikladi. Ka'bani katta qayta tikladi. Shuning uchun to'g'ri, Ibrohim alayhissalom birinchi Ismoilni tashlab ketdi, lekin u qariya Ibrohim alayhissalom tavba qilgan va Ismoil bilan u yarashgan. Albatta, buni Qur'on shunday deydi, lekin
u agar musulmon bo'lsa buni tushunadik u qanchalik Qur'on xato qilayotganini tushunadik u. Bilasizlarmi? Men o'ylayman, Ismoil baraka topgan, katta baraka topgan. To'g'ri, Ismoil bilan bir chetga qo'yib turaylik Ismoilni. Ibrohimni-chi? Bilasizlarmi, Ibrohimni kechirishdan boshqa imkoniyat yo'q, chunki Iso Masih orqali biz hammani kechirishimiz kerak. Ibrohim alayhissalom buyuk inson bo'lgan, lekin hayotida u ham katta xatolar qilgan. Bu bizga ham kichik bir umid beradi. Ibrohim alayhissalom buyuk inson xato qilgan, biz ham xato qilishimiz mumkin. Yana bir savol, agar biz inson tarixi bo'yicha qaraydigan bo'lsak, islomni biz xudodan deb bilsak bo'ladimi? Islom orqali Ismoilning farzandlari xudoni topish yo'limi yoki bu shaytonning dinimi? Bilasizlarmi, bu juda ham qiyin savol. Bu juda ham chuqur savol. Men o'ylayman, bu yerda ikkalasi ham to'g'ri. Bilasizlar, bizda xuddi shunday muammo Yahudiy dini bilan bo'ladi. Yahudiy dini bir tarafdan Iso Masihni tan olmaydi. Iso Masihni Masih deb tan olmaydi. Lekin Rimliklarga yozilishicha Xudo Yahudiylarni tashlab ketgan yo'q. Albatta, ular haqida qamxo'rlik qiladi. Lekin shu bilan birgalikda Paulus Yahudiylarga aytadi, sizlar o'zlaring mag'rurlanib ketmanglar, chunki Xudo Yahudiylarni unutgani yo'q deydi. Xuddi shunday Islom haqida shunday desak bo'ladi. Xudo Ismoilni barakaladi, to'g'ri. Islom Injildagi haqiqatlarni hammasini o'zida jam qilmaydi. Lekin baribir Xudo Islomni barakalagan. Men o'ylayman, Ismoilning farzandlarini Xudo qabul qiladi. Ko'pincha musulmonlar o'zining tishida ko'proq Iso Masihni ko'rishadi. Men hech qachon hinduistlar bu haqda aytganini eshitmaganman, lekin musulmonlar ko'pincha aytadi. Meni tishimda uxlaganimda yo meni vahiy ko'rganman, yo'limda Iso Masihni ko'rganman deydi. Xuddi shunday Pavlus bilan shunday bo'lgan. Pavlus ham yo'lda ketayotganda Iso Masihni uchratadi. Men o'ylayman, Xudo aytadi, Islomdagi musulmonlarning yuragini Xudo biladi, qanchalik u haqiqatdan ular chin yurakdan e'tiqod qilishlarini Xudo biladi va bir kun Xudo ular bilan uchrashadi. Ularning mana shu chin yurakdan Xudoga bo'ysunishlarini Xudo qadrlaydi. Hozir men bir musulmon bilan kitob yozayapman. Uni ismi Ahmad Muhaydi. U Masihiy, ko'p yildan beri u Masihiy. Va u menga bir kun shunday dedi: "Men hech qachon Islomni tanqid qilmayman", dedi. Nimaga? Chunki Islom meni Injilni qabul qilish uchun tayyorladi, dedi. Hattoki mana shu har yillik keltiradigan qurbon qo'zilar. Men mana shu qurbon qo'zilariga qarab aytaman. Nimaga musulmonlar hozirgacha qurbon qo'zilar olib keladi? Mana shu qurbon qo'zilar belgi. Iso Masih haqida bir belgi. Islom men uchun Injilni qabul qilishim uchun bir tayyorladi. Injil menda yuragimda chanqoqlikni paydo qildi. Lekin faqatgina Iso Masihda mana shu chanqoqligim qondirildi. Men bilaman Iso Masihni. Men Xudoni taniyman va Xudoning oilasi bilan tanishganman. To'g'ri, bizda shunaqa hozirgi muammolar Yahudiy dini bilan bor. Yahudiy dinidagilar ilohim Xudoga ishonadi, lekin Iso Masihni qabul qilishmaydi. Demak, Islom va Yahudiylar bir-biriga o'xshash, to'g'rimi? To'g'ri. To'g'ri. Albatta. Bular bir-biriga yaqin. Ya'ni Yahudiy dini Isroil xalqini Xudodan uzoqlash uchun, Isodan uzoqlatish uchun yaratilgan deya olamizmi? Yo'q, albatta, yo'q, albatta.
Demek İslam dini hakkında bunu diye olmayız. Doğru, doğru. Mana shu Isoq, İbrohim alayhissalom va Ismoil haqidagi hikoyalar juda ham muhim. Men bugun aytgan hamma narsani yoddan chiqarsalaring ham bitta narsani yodda tutinglar. Xudo Ismoilni barakalaydi. Xuddi shunday Isoning ummati Ismoilning farzandlarini barakalashimiz kerak. Buning uchun masihiylar qalbini va o'z eshiklarini musulmonlar uchun ochishi kerak.